Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Sizlar bilan men Hamid, kanalga xush kelibsizlar. YouTube'ga kirsam, Furqat og'ani kanalida Umida singlimizni onalarini qilgan murojaatlari chiqib qoldi. Va Umida singlimizning onasi haqida nechta video qo'ygan bo'lsam, har bitta videoyimni alohida ta'kidlab o'tgan edim. O'sha tumanda biriktirilgan uchastkavoy yoshlar yetakchisi, xotin-qizlar faol bilan shug'ullanuvchi ayol, umuman tumanda biriktirilgan shaxslar va o'sha tez yordam mashinasida olib ketib назначение yozib bergan xodimlar bular maksimalni chiqarmaslikka harakat qilyapti. Erta bir kun bu Umida singlimizni onalari chiqsa, bularga qarshi sudga ariza berishi mumkin. Bular biladi, o'shaning uchun ham ushlab turilibdi deb o'zimni fikrimni aytib o'tgandim. Va nihoyat kutilganidek mana Umida singlimizning onasi chiqib turib murojaat qilishibdi. Ya'ni onasi chiqqandan keyin ham o'sha Furqat og'a va Umida singlimiz bo'lgan holat uchun majburiy ushlab turilganligi uchun, qilingan tuhmatlar uchun qarshi ariza bergandi. Ya'ni videoda onalarini o'zi aytib o'tgan, erini o'limida hech qanaqa aybi yo'qligi, bolalariga pichoq o'qtalmagani va tez yordam mashinasida olib ketish jarayonida mashinadan o'zini taylashga harakat qilmaganligi va buni hammasi tuhmatligini Umida singlimizning onalarini o'zlari aytib o'tganlar. Men nima demoqchiman? Shovot tuman hokimi va viloyat hokimi, viloyat prokuraturasi, tuman prokuraturasi deymizmi, kim tegishli idoralar. Sizlar shunda ko'zlaring kar, ko'zlaring ko'r, quloqlaring karmisizlardi? Shuncha vaqt majburiy ushlab turib, majburiy muolaja olishga sababchi bo'lgan xodimlar, ya'ni tuhmat asosida bemalol ozodlikda yuribdi. Qayerda qoldi endi bu yerda haqiqat? Yana o'sha eski gap, bu yerda yana o'sha tabaqalanish ketyapti. Ya'ni xalq addini va hokimiyatda ishlaydiganlar bu addinni. Tabaqalanish deydi buni. Tanishchilik, bilishchilik, ayb ishib qo'ysa telefoncha qiladi, suvday qilib tindirib qo'yadi hamma yo'qni. Jabrlangan har doimgidek mana bizda yangi O'zbekiston. Avf.